Assalomu alaykum aziz va qadrli televizion ko'ruvchilar va ma'naviy sabqa dasturining aloqamanlari. Istaymiz sog' va salomatlikda hayot kechirib, yana ham o'z barnomangiz, ya'ni ma'naviy sabqani kutib turgan bo'lsangiz. Azizlar, o'shandayki bilasiz, hozir holda sog'lik vaziyati biroz emas, balki juda zo'rlangan. Mana bu yangidan chiqqan korona kasalligi bois umum jahon hozir o'ylovda. Istaymiz siz bu yomon o'ylablardan uzoq bo'lib, sog'lik fazoda hayot kechirib yurgan bo'lsangiz va mamlakatimizni sog'lik maqomlarini aytgan tavsiyalariga o'z sog'lom hayotlaringizni asrash uchun tavajjuh qarasangiz, biz ham media tarmoqlari sifatida siz azizlarni sog'liklaringiz uchun umuman sog'lik maqomlarini tavsiyalarini siz azizlarga tavajjuh qarating deb sizlardan xohish qilamiz. Xo'p, bu gaplardan tashqari kelamiz o'z barnomamiz to'g'risida. Hozir esa navbatdagi barnomamizga ajratilgan mavzuni siz azizlar huzuringizga havola etamiz. Marhamat, barnoma davomida biz bilan qoling. Aziz va hurmatli televizion ko'ruvchilar va ma'naviy sabqa dasturining aloqamanlari. Siz va biz mana bu koronavirus vaziyatga, koronavirus vaziyatga uyda qolib karantinada yasharkanmiz. Mutolaa qilish insonda o'sha vaqtini yaxshi o'tkazdiradi. Insonda xassa qilmaydi, insonni charchatmaydi. Bizlar ham vaqtingizni, ma'naviy boyliklaringizni orttirish uchun sizlarga kitob o'qishni tavsiya qilib qolamiz. Va navbatdagi barnomamizga ham meni qo'limda turgan mana bu kitobni. Mana bu kitobni men sizlarga tanishtirmoqchiman. O'shandagi mana skrinda ham ko'rasiz. Kitobni tasviri juda oliy shaklda nima bo'lib borayapti. Barnomamizni texnik hamkorlarining yordami bilan. Qo'limdagi kitob Majmua maqolati Sampoziumi Baynul Milaliya Amir al-Sher Navoiy va Zayriddin Muhammad Bobur. Muarrixi 24/25 Dalva soli 1398. Bu kitob ulug' bobolarimiz Amir al-Sher Navoiyning 579 va Zayriddin Muhammad Bobur hazratlarining 537 tug'ilgan yillari munosabati bilan bu ulug' zotlarni turli tomonlarini tanishtirish maqsadida qalam ahallari tomonidan e'tifol adresiga yuborilgan maqolalar majmuidir. Ushbu asar Amir al-Sher Navoiy bunyodi, teko muassasi va idorai umur yordami bilan taniqli muhaqqiq professor doktor Aliya Yilmaz boshlig'ida chop kiyimi bilan bezalgan. Albatta, eslash kerakki, tarixning ikki porloq yulduzlarini tug'ilgan kunlarini e'tiborga olinishiga ham yuqorida eslatib o'tilgan idoralar katta hissa qo'shib, moddiy va ma'naviy yordamlashganlar. Mahfil doir bo'lishi va bu kitobni chop bo'lishida hissa qo'shgan qator maqomlar Afg'oniston Jamhuriyat Riyosati Idorai Umur Irtibot va Ommaviy aloqalar idorasi o'rinbosari Fraydun Ilhom, Sulaymon Demirel bilim yurtidan assistant professor doktor Aliya Yilmaz, parlamon uzvi Sanjar Korgar, ish va ijtimoiy bo'limlar vazirligining boshqaruvchisi Said Anwar Sodot va sport va badaniy tarbiyat idorasining polisi va plan riyosati boshlig'i Davud Qayyumiy janoblari faol ish olganlar. Quyidagi professorlar ilmiy ayhat sifatida ilmiy tomonlarni tekshirib chiqqanlar. Hind Javohira Lala Nahru bilim yurtidan professor doktor Axsar Husayn, Turkiya Usmon G'oziy eski shahar bilim yurtidan professor Korshod Unjol, Hind Osom Guvohati bilim yurtidan professor doktor Raqibiddin Ahmad Gopursi, Turkiya Sulaymon Demirel bilim yurtidan professor doktor Sevim Özdemir, G'oziy bilim yurtidan Ashotet professor doktor Yilmaz Yashal, Buzgot Buzuk bilim yurtidan Ashotet professor doktor Tog'cha
آردال، هند آسام گواهاتی بلنگشتن اسیستان پروفیسور دکتور واحدور زمان، ایران واحد سبزوار آزاد اسلامی بلمشتدن اسیستانت پروفیسور دکتور سعید روزبهانی، افغانستان اداره اموردن دکتور فضل احمد بورگیت، پروان بلمشتدن دکتور سید مبید هاشمی، ترکیه سلیمان دمرل بلمشتدن دکتور محمد شکیب عاصم، افغانستان سمنگان بلمشتدن پوهاند محب الله محب و ترکیه‌نین سلیمان دمرل بلمشتدن اسیستانت پژوهشگر ابراهیم آقچه. البته بز حرمتلی بلمدارلارمزگه اولو حرمت قایلمز و هر برلارنه بزرگن بویک علمی اشلارنه کزمز نوردک باحاسز قدرلایمز. شو چون اینن کتابتا یازلگن ترتیبتا بو بزرگوالار اسمه اسلتلیب اوتلده. البته اسلش کرک که بزرگوار بلمدارلارمزنه اسم و تخلصلارنه آلشته من خطا قلیم بسم عذر سوریم، من عذرم ده قبل قصیلر. این حال ده، حرمتلی دکتر حفیظ الله فیاض، سید حمید سادات، حیات الله صادقی، فروزان خیرالیار، تیمور تورانی، گیتا سعید، نقیب الله عبید، عبدالصمد صارم، اسدالله انوت، زحل قیصاری، بایقرا مرادی، حبیب الله مرادی، طغرل اوچقون، حمید بیک، فرزاد فرنود و روح الله بگزاد جنابلار اجرای کمیته اعضالار صفت ده اش بجرگلدر. اولوغ بابالارمزن تغلگن کلدردن نشانلانش محفلن دایر بولشده اندونیزیا بویچه افغانستانین یقار مرتبل وحکیله و ایلچسه فیض الله زکی، پارلمان وزه وزوه محمد الله بطاش و مسالک وزرلگن خدمات و عرضه معینه فدا محمد پیکان، ملت وکیل بابر جمال، مخدره مادرلرگه قرشی کرش وزرلگنین اسکه وزر سلامت عظیمی و سیرالر شکایاتی مستقل کمیسیونین کمیشنر یونس طغرا افتخاری اعضا صفت ده ایسال گلدر. بو کتاب ده اولوغ بابالرمز امیرعلیشیر نبایی و زیرالدین محمد بابر حضرتلرنین تغلگن کلر مناسبت بلن و کزلگن بین المللی سمپوزیم نامده یبارلگن مقالر چاب بولیب چکن. یبارلگن برچه مقالرنه فکری تامانه یادوچلرگه تیشلی دیب آچیقچه بلدرلگن. اینه بر بار تاکیدلش ارنه شب کتاب نوایی بنیاده تیکا مؤسسه و اداره امور یاردمه بلن باسلیب چکن. کتابنه ایدت ایتلشده حرمتلی دکتور آلیه یلماز و دیزاین اشلاره بویچه نسار احمد نویزاده مویتین اغلو حسه خوشب گلگلر. بو کتاب البته اوندن آلدن اینه بر بار اسملارنه خطا آلگن بودسم تخلصلارنه خطا آلگن بودسم اینه بر بار برنامه آرقاله برچه بزرگوالردن عذر سورشمده بلدرمن. بو کتاب 1398 یلنه قش موسومه ده سعید مطبعه‌سیده بر مین جلده چاپ بولگن. آلب من تحت فرمانم غا آسان چرک چکمی خطایدن تا خراسان. کتاب نه روی خطده اورن آلگن برنچه موضوع یازو قایدسیگه معلوم باش سوز یاد مقدمه در مقدمه مذکور سمپوزیمنی یولگه قویلشیده باش بولیب حسه خوشکن حرمتلی پروفیسور دکتر آلیه یلماز قلمده یازلگن. یازوچه یازگن بو مقدمه ده تاریخ صحیفه‌لرنین اکی پارلاق یلدوزه امیر علیشیر نوایی و زهیرالدین محمد بابر حضرتلرنین حیاتانه ترلی تامانلاری توغرسیده توختالیب اوتیلگن. همده سمپوزیم دایر بولیشیده حصه قوشکن برچه اعضا و قلم اهللرنی فعالیتلری قدرلنیب اوتیلگن. شوننگدک بونقه فرهنگی فعالیتلرنی توبارا یوکسالیشی اوچون هم قیزغین امیدوارلیک بیلدیریلیب مسئول مقاملردن تشکرلیک قلش بلن برگلیکده توجهلرنی آرتیشینی هم استلمی قالمگن. مملکت جمهور رئیس محمد اشرف غنی و بر قطار یقاری مرتبه دولتی مقاملر هم بو مناسبت بلن
qutlov payomlar yo'llagan va yuborilgan tabrika payomlar ham bu kitobda chop bo'lib chiqqan. O'shandayki bilamiz, ulug' bobomiz Amir Alisher Navoiy bilo tashbih olganda o'zbek tilini payg'ambari deyilsa ham arzirdi desa mubolag'a bo'lmaydi. Shunaqa ekan, chop bo'lgan bu kitob ikkinchi mavzui ham mamlakatimizning taniqli muhaqqiqi hurmatli Muhammad Ali Yorqin qalamiga mansub dari tilida yozilgan Osori Amir Alisher Navoiy va Tedodi Onho nomli maqola bo'lgan. Bu maqolada Navoiy hazratlari qalam tebratib ma'naviyat dunyosida o'zidan qoldirgan asarlarni soni to'g'risida to'xtalib o'tilgan. O'shandayki maqolada yozuvchi Navoiy hazratlaridan qancha asar qolgan deyilgan so'roqqa javob qaytarish uchun bir buyuk muhaqqiqlarni albatta qator muhaqqiqlarni so'zlarini naql qavl qiladi. Mazkur maqolaga ko'ra Navoiy hazratlaridan qolgan asarlar to'g'risida ikki xil fikr mavjud. Ba'zi bir bilimdonlar Navoiydan qolgan asarlar 32 va boshqa bir qanchalar ham 29 asar deb yozib o'tganlar. Navoiy asarlarining sonini aniqlash bilan birgalikda asarlarning ismi ham birin-ketin yozilgan. Har kimki vafo qilsa, vafo topqisidir. Har kimki jafo qilsa, jafo topqisidir. Yaxshi kishi ko'rmagan yomonlik hargiz, har kimki yomon bo'lsa, jazo topqisidir. Zahiriddin Muhammadi Bobur. Navoiy va Bobur ijodiyotida vafodorlik va vafosizlik tuyg'ulari inkosi. Bu maqolani hurmatli Pohand Sayyid Nurullo Aminyor janoblari yozgan. Maqolaning qisqartirmasiga yozilgandek, ushbu maqolada ulug' mutafakkir Alisher Navoiy va buyuk shoir, yozuvchi va davlat arbobi Zahiriddin Muhammad Bobur ijodiyotida vafodorlik va vafosizlik tuyg'ulari inkosi qisqa shaklda tahqiq etilib, zamon odamlarining turli munosabatlarda o'zlaridan ko'rsatgan sezgilari va tuyg'ulari qidirilib o'tilgan. Hech zishti نیست کورا خوبی همرا نیست زنگ شبرنگ را دندان چودره از هر است. ulug' bobosi 32 asar yozgan bo'lsa, albatta she'rni xato qilgan bo'lsam uzr. Ulug' bobosi 32 asar yozgan bo'lsa, nabirasi ulug' bobosi izdan borib 46 asar yozgan muhaqqiq. Hurmatli doktor Shafiqa Yorqin yozgan Payravi yo hamfikri nomli maqolada Amir Xisrav, Jomiy va Navoiy hazratlarining falsafiy qasidalari muqoyasaviy shaklda tekshirilgan. Muhaqqiq bu qalam arboblaridan she'riy misollar keltirish bilan mavzuni tekshirishga urinadi. Ar shoirdan she'riy bayt kelganda quyida ma'no, farq tomonlari va qanday yuksaklik bilan javob qaytarilishi va yo ayni mavzuda so'z terish mahoratlari ifodalangan. To jahon davoiridin ulg'ay ayyom Toshir xiyolotiga yo'qdir anjom, tobay tarkibida bo'lg'ay ibhom. O'shandayki yulduzli tunlar romanida Boburni bolalik paytidan boshlab Navoiy hazratlarining asarlariga qiziqqani yozuvchi qalamini kuchi bilan mahoratli shaklda ifodalangan. Hurmatli Said
Tojiddin Toshqin Bahoiy janoblarini Boburning Alisher Navoiyga bo'lgan munosabati unvonidagi maqolada ham bu mavzu ochiqlangan. Yozuvchimiz Bahoiy janoblari Bobur ijodida Navoiy hazratlarining ta'sirini qay darajada ekanligini ifodalashga uringan. Bahoiy anani ularoq mavzuni she'riy misollar bilan oydinlashga urinadi. زعفم را آن میان چومو باعث قتلم را آن طره هندو باعث عمرم با آن قامت دلجو باعث جانم را آن لعل سخنگو باعث. نگاهی به سبک شناسی رباعیات فارسی امیرعلیشیر نوایی نامله مقاله ده موضوع بویچه علمی تیرگاه اوتیزلگن. مقاله یوسف علی یوسف نجاددن بولب اونده نوایی ربایی، ردیف، قافیه و پایان بندگه اخشش موضوعلر نظردن اوت کسیلگه. آرزن کردم نهان عشق ایلده سرم نفاش یا شران قلم از اغرلق اوی ارا کم بلسه یاش. حرمتلی استادمز جوزجان بلم یرتنین اجتماعی بلمر فاکلتاسه اوزبیک تله و ادبیات بلمنه علمی کدر اوزبه پوهنوال جمیله ایسار جنابلاری یازگن خزائن المعانده ارسال المثل و تمثیل سندلر ناملو مقاله ده موضوع بویچه علمی تحقیق انجام تاپکن. ساقیا جامی لبالب تتقل عدب اسری و معدب تتقل باده کم نیچه یت کرسه طرف آرد قای طبقه تعظیم و ادب تا باقب معرف ساری باش اراین باش نکوب منظره دن آش اراین سجری ملکیه بولب وارس سنجر سانی یو بلکه وارس یاده برله تو تای وزنه بردم بوغم آباد جهانده خرم شاه ابوالمحسن فرخ دیدار عمر اله دولت ایدن برخوردار. اولوغ بابامزنه شیرنه اخشیمین خطا قلیم بوسم این کمسواد نبیرسه خطا قلیم بوسم عذر. امیرعلیشیر نواینین بر شیر حقیده تاریخی ایزا این واندگی مقاله هم کتاب روی خطه سقدرلب کتابنه 66 بیتدن 75 بیتگه ارنال گرد. بو مقالانه حرمتن استاد شوانمل محمد کاظم امینی جنابلره یازگن. ترک نظمده چطارتب من علم ایلدم اول مملکتنه یک قلم. بو کتابده تخار بلم یرتنین تل و ادبیات فاکلتاسه وزوه پوهنمل بشیر احمد قرداش یازگن امیرعلیشیر نواینین تل شناسلیک قلشلره انواندگی مقاله کتاب سرایلیگیگه حصه خوشگن.
یت جان آغزما کم چکمس اویدن الهور چکمگان جانگه امید اوش به مسل دار مشهور در لرک آغز اود دیسه کویمس ولی بو آ چون ثبت بولسه خامه و دفترنه کوی درور اینن بر نرستن اضافه قلمه شما نزید دوستر که انا بگون بجمانشو کرونا کسلگه اون جهان بویلب خواتر یارد کرد تو آغرد خواترلر موجود انسانلر قید نبر مملکت درگه جان بریب کلیبته بو کسلکه چرنب کلیبته اما جانمزگه تنمز بارکن تنمزگه نفس بارکن جانمز بارکن امیدمز بار حیات سرش چون بابامز هم اولوغ بابامز نوایی حضرت بره هم شو خلق مقاله دن فایده ننب چق مگن جانگه امید بارده افادالب شیر آرقاله افادار گلده شو اساستن ترکمز جانمزگه تنمزگه نفسمز بار امیدمز بار امید قدم برمیلیک ساغلامی مسئولارنه تواجلارگه تواصلارگه تواجه قراتب ساغلام حیات کشرش چون ارنیلیک دیمه شمان خب شبو کتابنه 93 صحیفسته چاب برگن مقاله نوایی ایجاده فولکلور ارنه اینوان هسته برگن بو مقاله شاعرنه شعریتی ده خلق مقاله را قی درجه ده ارن آلگنلگنه بلدرگن ushbu maqola umumdan bir bo'lak nega deganda Javzon bilim yurtining ijtimoiy ilmlar fakultasi o'zbek tili va adabiyoti bo'limini ilmi uzvi hurmatli Najibullo Ismatiy janoblarini yondoshuvi ila tayyorlangan monografdan iqtibos qilingan mazkur monograf keyinroq shaklda tarqalish uchun hozir holda hurmatli doktor Shafqat Yorqin janoblarini ilmiy kuzatuvidan o'tish uchun doktor Soyibga yuborilgan Hurmatli doktor Soyib Shafqat Yorqin nazarlaridan o'tgandan keyin bir asar sifatida chop bo'lishi mumkin. Hurmatli doktor Soyibga jon sog'lik istab, bu to'g'rida tavajjuh qaratishlarini xohlayman. Albatta, ma'naviy iltifotlari bilan bu asarni ilmiy tekshirishga tayyorgarlik ko'rsatishlaridan minnatdorchilik qilishni unutmasligim kerak. Suzcha aytganda, yillar bo'yicha tinmasdan zahmat chekib qalam tebratgan ma'naviyat arboblari qatorida men banda faqrini ham nochiz maqolam bu kitobda chop bo'lgan. Onning ma'nosidir til birla iqror ko'ngil birla inon bog'liq dog'i bor. Bu kitobni o'qishga davom berarkanmiz 105-chi sahifasida janbahoi nazariy va ilmiy iymon dar hamsay Navoiy unvoni ostidagi matlab tavajjuhimizni qaratadi. Mazkur maqola Said Orif Ahmad o'g'li qalamiga yozilgan bo'lib, saylangan unvon asosida mavzu tekshirilib o'tilgan. Maqolani ilmiy e'tiborini yuksalishi uchun turli ilmiy manbalardan foydalanilgan. Navoiy deydi. Qochdik ul ko'zin angokim ullab xandon kerak. E'tiroz etgay balodin har kishiga jon kerak. Turki shoirlardan biri odini ham degan. Qomadin yod etmas anakim labi xandani jonon kerak. Sekin urlabut havodin har kimi kim jon kerak. Navoiy deydi. Ul paray paykar ke hayron bo'lmishim bo'lmish insu jon ango. Kimki hayron emas, men telba hayron ango. Ahmad podsho deydi. Ne ketirdur
بو که علمش زلف مشک افشان آنا نیچه رایهان درخته که مقالمشم حیران آنا ازلر بو موضوعلر برنامه همز موضوعی بولگن کتابنه بریزو 23 بیتده بزلب چاب بولب چکن البته یقارده اگه شیلدرنه اگه خطا وقیم بسم یه بار حضور سوریم من معنویت اهلردن علیشیر نواینین اسمالده شایلرگه تاثیره این واناسدگه مقاله طولق تکشیرلگن البته من شو موضوعی تکشیرب چکن بو مقاله محمد حسن طولقین قلمگه یازلگن بولب اونده نوایی و برقطار ترکی عثمانی شاعرلرنه شعری مقایسوی شکلده تیرگاودن اوتکن یقارده اوقلگن شعرلرنه اورنک دیه قید ایتدیک با ترک ستیزه مکنه میر زمانه چالاکی و مردانگی و ترک عیان است گر زود نیایی و نصیحت نکنی گوش چیزی که عیان است چه حاجت به بیان است تاریخنین بویک یلدزه شعر ادبیات سیاست و سلطنت اربابه ظهیرالدین محمد بابر جهان بویچه اولوغ شهرتگه ایگه بولگن و سلطنت دورانده شانلی دورنه اوتکزگن بابامزدر بابر حضرتلری هند قارسیده صنعت، علمیت، مدنیت، ایکینچیلیک و ترلی ساحالرگه اولو خدمت قلگن. هند خلقه او و اونه خاندارانه اولو اسم و شانده دور عنوان آسیده اولو لایده. بابر یک سیاسته بیرلی قالمی دولت و سلطنت دارلیک اشلاری بلن برگلیکده علم، ادبیات، تل، تاریخ و ترلی ساحالرگه قزققن. شریعت دنیاسته هم او اوزدن اولوغ اثرلر قالدرگن بابرنامه اثره بر اسم و اما کین ساحانه تکشرگن بابردن یخلگنده بیشک اونو بابرنامه هر بر اوقوچونه ایسیگه کلده من بنده فقر بو موضوعلر اصده تختلشمدن هدف اولوغ بابامز ظهیرالدین محمد بابر حضرتلرنه حیاته میلاب نبیار قلمه بلن یازلگن بررسی زندگی پر افتخار ظهیرالدین محمد بابر و کارنامه های فراموش نشدنی او در طول تاریخ افغانستان و نیمقاره هند نامیدگی مقاله در تکشیرلگن بو مقاله کتابنه برزو 39 بیتده چاپ بولیب اونده اینوانده کرتیلگن موضوعلر برمه بر نظردن اوتکن Aynı halda Zahiriddin Muhammad Baburni o'quvchilarga tanitilishi, Zahiriddin Muhammad Babur siymosining tarixchilar ko'zgusidan ko'rish va tarixchilarning Zahiriddin Muhammad Baburga atab yozgan so'zlarini baholash kabi mavzuotlarni nazardan o'tkazish maqsadida Foriyob bilim yurti O'zbek tili va adabiyoti departamentining ilmiy kadr uzvi Pohanvol Muhammad Sharof Sharifiy qalamiga yozilgan. Zahiriddin Muhammad Babur تاریخ کزگوسیده نامل مقاله کتابنه بریزو آلمش یتلنچه بیتده چاب بولگن. مقاله علمی منبلردن فایدلنگن حالده یازلگن و اونده بر قطار تاریخ بلمدارلرنه نظریاسی کرگزدرلگن. غربتده غریب شادبان بولمسیمش ایل انگه شفیق و مهربان بولمسیمش آلتن قفتش را گر قزل گل بیتسه بلبلغه تکاندک آشیان بولمسیمش ازلر اگر ده یلدزدی تونلر کتابنه اوقب چخسنگیز یخشو یمالکلر قطارده
Ulug' bobomiz Zayriddin Muhammad Boburni Hindda bo'lgan payti ona vatan qovunni so'yganda kindigi qoni oqqan vatanni sevgisidan muborak ko'zlaridan yomg'irdek yosh oqqan. Ya'ni bobom Bobur ona vatandan uzoqlik uchun dard chekkan demoqchiman. Xo'p, Bobur uchun o'rnak va umum o'zbek xalqi uchun quvonch va boshqa xalqlar uchun sirqirali ulug' shaxsiyat tanilgan Navoiy bobomiz ham ona yurtidan uzoqlik uqubatlaridan noliganidan asar mavjud. O'shandayki bir qator mishmishkorlarni yoqmas qismatkorliklari bois bir muddat Astarobodda yuborilgan Navoiy begumon davr jafosidan noligan. Endi bundan tashqari qanday yomon davronlarni kechirgan to'liq ma'lumotni Kanadadan hurmatli ustod Zikrlo Ishonch yozgan Navoiy g'urbatning achiq alamini chekkanmi nomli maqolada komil o'qib chiqish mumkin. Maqola kitobni 177-chi sahifasida joy olgan. Maqolada Navoiyga mansub necha asarlardan o'rnak keltirilgan. Biz bu karantin kunlarida uyda qolishdan foydasiz qolmang deya bu kitob va yoda har qanday kitob bo'lsin, o'qishni sizga tavsiya qilamiz. Sog'likka tavajjuh qaratish bilan birgalikda ma'naviy xazinani ham boy etishni unutmang deb iltimos etamiz. O'zbek tiliga qiziqqanlarning asosiy so'roqlaridan biri: "Oyo, o'zbek tilida maxsus biror alifbo bormi?" degani. Hazdar. O'zbek tilida maxsus alifbo bo'lgan, ammo nima uchun ravoj bo'lmay qolgan? Bu mavzu alohida va keng sohani qamrab oladi. Bu yerda uzoq vaqt kerak. Ammo mendek kam savodni bilishimcha, o'zbek alifbosi maxsusan aytganda Boburiy xatni nima uchun yayrab ravoj topmagani boshda O'zbek tili va arab alifbosini birovlari bilan juda yaqinligi. Boshqa tomondan islom buyuk dini buyruqlariga e'tibor berib, shu bois arab alifbosidan keng shaklda qo'nalilgan deyilgan fikr mavjud. Azizlar, siz agar shunga o'xshash mavzularga qiziqib, o'qishni maqsad qilgan bo'lsangiz, mamlakatimizdan taniqli muhaqqiq va yozuvchilardan biri Muhammad Halim Yorqin janoblari yozgan Xat Boburiy maqolani o'qib chiqishingiz mumkin. Bu maqola kitobni 188-chi betida chop bo'lgan. Boshqa tomondan bundan oldin ham Yorqin janoblari ayni unvonda bir kitob ham yozganlar. Yanada boshqa tomondan Boburdan yo'qlagan payti Yorqinlar xizmatini esdan chiqarish insofdan tashqari. Mamlakatimizning buyuk muhaqqiq shoir va yozuvchilari hurmatli Muhammad Halim Yorqin va doktor Shafiq Yorqin janoblarini ulug' bobomiz Zayriddin Muhammad Bobur hazratlarining bajargan faoliyatlari, yozgan asarlari va surgan saltanat va madaniyatini tanishtirish maqsadida bajargan faoliyatlari tarixga sazovor. Ulug' Tengri umrlarini uzoq, qalamlarini kuchli va qo'yadigan har qadamiga quvvat bersin. Sevgi hech kimni nazaridan qolmagan padida. G'arib bo'lsin yo gado, shob bo'lsin yo faqir. Ayol bo'lsin yo erkak. Ko'nglini bir burchagida sevgi uchun joy ajratgan. Endi sevgi nima? Havo va havas va boshqa nima gaplarni sevgi bilan biror yaqinligi bormi? Ma'mulan sevishganlar biladi. Men banda faqir bu mahoratdan uzoqman. Ammo sizni inon deb vaqtingizni olgandan hadaf majmui maqolot simpoziumi Baynul Milaliy Amir Alisher Navoiy va Zayriddin Muhammad Bobur nomli kitobni 201-sahifasida chop bo'lgan
Boburning sevinchga qo'ygan adolati unvonidagi maqolani eslashdir. Albatta azizlar, bu maqolani o'qisangiz juda bir qiziq maqola, juda o'qishga odam bir satrni o'qiganda umuman maqolani o'qishga odam majbur bo'ladi. Shunaqa sevishni, sevinchni, nimarsa sog'inishni, adolatni, nima gaplarimga kiritilgan, albatta barcha aziz o'quvchilarga bu kitob, maqsad maqolani o'qishni tavsiya qilaman. Bu maqolani Zarg'una Soyqin yozgan va unda mavzu bo'yicha to'liq to'xtalib o'tilgan. O'shandagi Bobur deydi: "Yoz fasli, yor basli, do'stlarning suhbati, she'r basi, ishq dardi, podaning kayfiyati." Barcha sevishganlarga, nima desam, mana hozirgi filbadiya go'ylik she'r nimalarni o'rinda vaqtdan foydalanib, ulug' bobolarimiz Navoiy va Bobur yozgan o'sha yoqimli she'rlarini, insonda kayfiyatini ortiradigan she'rlarni o'qishni tavsiya etaman va foydalanishga ham iltimos etaman, foydalanishga urinsinlar. Doktor Ahmad Hilol yozgan Hofiz Sherozini Alisher Navoiy she'riga ittikosi. Zahiriddin Muhammad Boburning asarlari to'g'risida yozilgan doktora muhasili Dostonbek Rustambek o'g'lini yozgan maqolasi. Istanbul bilim yurtida doktora bo'lim muhasili Semra Akgulni Bobur va xotiroti, ya'ni Boburnoma unvonidagi maqolasi. Va Bobur is the link between Central Asia and India nomidagi Maynul Haq Chaudhry maqolasi. Umuman bu mavzuotlar eslanib o'tilgan majmui maqolat simpoziumi Baynul Millaliy Amir al-Sher Navoiy va Zahiriddin Muhammad Bobur nomli kitobda kiritilgan maqolalardan, mavzuotlardan iborat edi. Az va qadrli televizion ko'ruvchilar, istaymiz bizni navbatdagi barnomamiz siz azizlarni tavajjularingizga marg'ub voqe bo'lgan bo'lsa. Yana ham siz azizlar uchun biz ma'naviy savg'a dasturimizni ravonini, ma'naviy savg'a dasturini o'sha qanday ish bajarish narsasini shakliga siz meni bilishimcha ogohsiz bilasiz. Biz til, tarix, madaniyat, ma'naviyat, san'at shunga o'xshash turli sohalarni tekshirishga, tergovdan o'tkazishga, shaxsiyatlarimizni, ma'naviy shaxsiyatlarimizni, shoirlarimizni qalam tebratib kelgan buyuklarimizni sizlarga tanishtirish uchun urinamiz. Albatta, bu yo'lda Big TV'ni rahbarlik hay'ati va qolaversa ma'naviy savg'a dasturini dastyorlari, texnikiy hamkorlari va men muallifi bu mavzuga urinishga o'zimizga quvonch bilamiz va tinmasdan tunu kun zahmat chekishni o'zimizga hadaf tayin qilib qo'yganmiz. Azizlar, vaqtingizni olmaymiz. Bizda navbatdagi barnomamiz mana shu yerga o'z adog'iga yetadi. Albatta, barnomani yakunlantirmasdan oldin mana bu chiroyli shaklda grafik korlik ishimizni bajargan hurmatli Najibullo Ormon janoblarini bajargan xizmatlaridan mana bu kitobni tanishtirishga, kitobni o'sha oliy darajada siz azizlar uchun ko'rsatishga qo'yishga uringan hurmatli barnomamizni grafikkari hurmatli Najibullo Ormon janoblaridan bir olam minnatdorchilik bildiraman. Hozir mana kamerada orqasida turib bizni siz azizlar uchun tasvirga chiqarib mana bu mavzuotlarni kelasi nasllar uchun, kelasi insonlar uchun, kelasi mana bu til shaydolari uchun arxiv qoldiradigan texnikiy hamkorlarimiz hurmatli Faiz Muhammad yordamchi va qolaversa G'ulom Saxiy Hoshimiy va barcha texnikiy hamkorlarimizdan biz bilan yordamlik qiladilar. Hammalaridan tashakkurlik qilaman. Va men Muhammad Sharif Razzoqiyor, barnoma muallifi. Siz azizlardan iltimosim, istagim bizni barnomamiz to'g'risida salbiy va ijobiy fikringiz bo'lganda bemalol mana bu televizion yoyillarida yozilgan telefon raqam va
email adres orqali. Ulashib bemalol fikringizni bildiring. Bizni mana bu yo'lga yordamlik qiling. Biz esa siz azizlar uchun tobora yaxshi-yaxshi xizmat qilishga, tobora siz uchun o'rinishga quvvat olaylik va yana ham siz azizlar uchun xizmat bajarishga siz azizlarni buyrug'ingiz bilan, siz azizlarni nazaringiz bilan tinmasdan zahmat chekib va talash qilaylik. Yana bir bor uchrashguncha, yana bir bor ko'rishguncha har biringiz sog' qoling va sog'lik tavsiyalariga tavajjuh qarating. Mabodo korona kasalligi mamlakatimiz osmonida ham yayramasin. Mamlakatni atbolarini olishni uzoqqa qo'ying. Mamlakat osmonida ham yayramasin. Azizlarim, aziz ko'ruvchilar, ma'naviyat ahllari, adab ahllari, tilu tarixu san'atu hamma narsani aloqamanlari. Siz hazlarni sog'ligingiz, har biringizni sog'ligingiz biz uchun katta istak. Ulug' Tengri taolo dargohidan har biringizni sog'ligingizda istab qolamiz. Xayr, omon qoling.